O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i tomonidan 2024-yil 13-yanvar kuni Navoiy viloyat hududidagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish bo'yicha tasdiqlangan yo'l xaritasining ijrosini ta'minlash va sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida bir qator samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan viloyatning Navbahor tumanida mahallabay ishlash tizimi doirasida birinchi chorakda amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar manzilli yo'lga qo'yilib, eng avvalo aholining harakatlanish madaniyatini oshirish, qo'pol turdagi qoidabuzarlar bilan alohida ishlash va hududlarda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida xonadon-xonadon yurilib profilaktik suhbatlar o'tkazilmoqda. Tumanning Burqut mahalla fuqarolar yig'ini raisi hamkorligida bir yil davomida 5 va undan ortiq qoidabuzarlik sodir etgan fuqarolar ro'yxati shakllantirilib, ular ishtirokida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Kelgusida bu kabi xato kamchiliklarga yo'l qo'ymasliklari aks rollar ro'yxati shakllantirilib, ular ishtirokida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Kelgusida bu kabi xato kamchiliklarga yo'l qo'ymasliklari aks holda ushbu huquqbuzarlik ortidan ayanchli yo'l transport hodisalari ro'y berishi mumkinligi ta'kidlandi. Mahalla hududidan o'tgan avtomobil yo'llarida belgilangan tartib qoidalar, yo'l belgilari talablariga rioya qilishlari, ayniqsa ta'lim muassasalari oldida tezlikni kamaytirish, velosipedchilar va piyodalarga e'tiborli bo'lish, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda rul boshqaruviga o'tirmasliklari xususida jiddiy ogohlantirildi. Bugungi kunda yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan mahallamizning eng olis chekka hududdagi transport vositasi bor fuqarolar bilan individual shug'ullanib, mana shu fuqarolarimizni yo'l harakat qoidalariga rioya qilishligi, spirtli ichimlik iste'mol qilib, avtomashina boshqarmasligi haqida tushunchalar berib, bugungi kunda avtoavariyalar, yo'l transport hodisasi sodir etishi mumkin bo'lgan har qanday holat bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Jarayonda ma'nan eskirgan, ayni paytda foydalanilmayotgan avtomashinalar aniqlanib, davlat raqam belgilari ro'yxatdan chiqarildi. Navbahor tumani Burqut mahalla fuqarolar yig'inida o'sha bir yil davomida 5 ta va undan ortiq yo'l harakat qoidalari bilan bog'liq huquqbuzarlik sodir etgan haydovchilarni xonadoniga uyma-uy kirib o'sha muhokama qilinyapti. Burqut mahalla fuqarolar yig'inida foydalanishga yaroqsiz bo'lgan, ma'nan eskirgan transport vositalari bo'yicha har bitta fuqaroning o'sha transport vositalariga ega bo'lgan fuqaroning yashash xonadonlariga kirib transport vositalarini ro'yxatdan, davlat ro'yxatidan chiqarish bo'yicha ishlar tashkillashtirilgan. Bundan tashqari mahallada mavjud bo'lgan korxona va tashkilotlarda ishchi xodimlari bilan yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari bo'yicha profilaktik tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Tuman hududida voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan yo'l transport hodisalari tahlillaridan kelib chiqib, 14-sonli umumta'lim maktabida otalar ishtirokida muhokama tashkil etildi. Voyaga yetmagan, haydovchilik guvohnomasi va yetarli tajribaga ega bo'lmagan o'smirlar bilan bog'liq ko'ngilsizliklar xususida ma'lumot berilib, farzandlar tarbiyasiga e'tiborli bo'lish, avtoulov kalitini ishonib topshirmaslik, nazoratni kuchaytirish borasida so'z yuritildi. Ochig'ini aytaman, tarbiyachimiz o'zimiz tarbiyasiz. Nima uchun? Chunki yo'l harakat qoidasini bilsagan buzamiz. Har bir ota-ona mas'ul. Ertalab shu choyni ichirib bo'ldimi? 5 minut shu yo'l harakati qoidasini tushuntirish kerak farzandiga. Hududlarda harakatlanib yurgan velosipedchilar va mototransport boshqaruvchilari alohida nazoratga olinib, ularning majburiyatlari aks ettirilgan buklet va tunda nur qaytaruvchi nimchalar tarqatildi. Mutaxassislar tomonidan avtomobil yo'llari ko'zdan kechirilgan holda, ichki ko'chalar hamda ko'priklarda mavjud kamchiliklar aniqlanib, tegishli tashkilotlarga taqdimnomalar kiritildi. Ularni tez orada bartaraf etish bo'yicha mutasaddilar bilan kelishib olindi. Yo'nalishdagi ishlar izchillik bilan davom ettirilmoqda.